شاطر المحبة والهياما وينثر شعره درا مضيئا لصحب طيبين هنا كراما لهم في الجوف في حب قد تناما وفي وسط العيون لَهُ بأن نرقى ثريا نبدد كل جهل او ظلام على يا صاحب فاضلكم جناني وهذا الشعر يقرئكم سلاما السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا انه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له <applause> واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن اهتدى بهديه الى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا اما بعد الله سبحانه وتعالى ماذا alloh taoloni sunanlarini qonunlarini o'rganishlikda davom etamiz alloh olloh va taoloni bu koinotda o'zgarmaydigan bir qonunlari bor xuddiki xalqni yaratishlikdagi qanday qonunlarni o'zgarmaydigan qilib yaratgan bo'lsa odamlarni ishlarida ham alloh taolo xuddi shunday qonunlar tuzganki bu qonunni hech kim o'zgartira olmaydi alloh olloh subhanava taoloni sunnatini qonunini hech kim o'zgartira olmaydi bu qonunlarni ba'zi bir masalan dinni tanimagan ollohni tanimagan davlatlar ham masalan g'arb davlatlari uzoq uzoq zamonlardan beri tajriba orqali alloh taoloni mana shu qonunlarini o'rganishga harakat qilishgan masalan ular masalan alloh taoloni koinotdagi qonunlaridagi masalan ximiyada yoki boshqa bir astronomiya ilmi o'rgatadigan qonunlar bular hammasi alloh taoloni qonunlari masalan magnitni tortish kuchi qonuni bu narsalarni o'rgandi ular va xuddi shunga o'xshagan odamlarni ishlarida ham ollohni qonunlarini ular ollohni qonuni demasdan ular mana shu narsani qandaydir hayot qonuni bir tabiat qonuni degan e, ma'noda o'zlaricha tajribadan kelib chiqib e, sotsiologiya ilmlarida ilmu ijtimo deydi o'sha şey, ilmlarda ilmun nafs degan ilmlarda odamlarni tabiatlarini o'rganishlik bir xalqlarni tabiatlarini o'rganishlik qaysi bir davlatni de bosib olgan bo'lsalar yoki bosib olmoqchi bo'lsalar odamlarni boshqarishlik uchun ularda mana shunaqangi o'sha e, xalqni tabiatini o'rganishlikka kirishgan e, masalan odamlarni tarbiyalash uchun bir vaqtlar kerak bu ollohni sunnati bu odam birdaniga tarbiyalanib qolmaydi bir uxlab turib ertalabda odam boshqacha odam bo'lib qolmaydi xuddiki odamni jasadi sekin sekin masalan shug'ullanishlik bilan bir yuklarni ko'tarishlikka og'ir narsalar ko'tarishlikka chiniqib borganiga o'xshab insonni qalbi ham tarbiyalashlik ham xuddi shunday uzoq vaqtlar bir e, tarbiyalarga muhtoj bo'ladi ular odamlarni buzish uchun ham yoki odamlarni e, bir qul qilib o'zlariga ishlatishlik uchun ham mana yani shunday alloh taoloni sunanlarini o'rgangan ular lekin allohni sunnati deb o'rganish emas buni albatta uni tajribadan alloh taoloni qilgan ishlaridan mana shu koinotda bo'layotgan ishlardan masalan e, magnit tortish kuchi bitta qonun u masalan elektr nimalari ham plyus minusda yonadigan bitta qonun o'zgarmaydi uni kimdir kashf qildi lekin kashf qildi degani bu o'sha odam o'ylab topdi qonunni sh tuzib berdi degani emas bu uni borligini o'sha odam bilib qoldi degani xuddi shunday ollohni qonunlarini ya'ni shunaqa ekan deb o'rganib o'rganib odamlar tajribadan ko'rgandan keyin ha demak mana bunday yani, qilsa bunday bo'lar ekan doim mana shunqa ishni qilsa mana shu natija bo'laveradi shu ishni qilsa mana shu natija bo'laveradi deb shunaqangi bir e, ya'ni alloh taoloni qonunlarini bilishga harakat qilgan va to'g'ri topgan ham ba'zi bir e, hikmatli odamlarni ko'rasiz o'zicha hikmatliman degan odamlarni masalan e, hikmatlida xuddi bir Allah, agar bir gaplar keladi hozir o'zaro o'rtalarimizda masalan whatsaplarda odamlar bir biriga bir, bir gaplar e, ulashadi asli ma'nosi allohni sunani o'sha ollohni sunnatini u kofir odam gapirgan bo'ladi qayerdan gapirgan uni albatta o'sha tajribadan kelib chiqib gapirgan yani. agar bunday bo'lsa mana bunday bo'ladi agar bunday bo'lsa bunday bo'ladi degan lekin biz mo'minlar şey bu narsaga alloh taoloni sunnati ekanligiga iymon keltirib o'rgandik o'sha uchun ham bizlar bilan ularni o'rtamizdagi farq shundaki bu ishlar alloh taoloni sunnani buni o'rgatadigan narsa bizga qur'oni sunna qur'oni sunnat xosatan qur'on alloh subhanava taoloni sunnatini ya'ni ollohni sunnati deganimiz qonunini hayotdagi odamlar ishlaridagi qonunini mukammal darajada bizga o'rgatadi unga misollar keltirib o'rgatadi payg'ambarlar tarixlaridan e, misollar keltiradi bu o'zgarmaydigan e, bir qonunlarni o'rgatadi shuning uchun ham masalan siyosiy tahlilchilarni e, masalan gaplarini eshitilinsa hozirgi kunda masalan kelajakda nimalar kutilyapti masalan mana shu ketishda hozirgi siyosatda nimalar bo'lishligi <laughs> <laughs> mumkin bu davlat unisi unday bo'ldi bunday bo'ldi agar siyosiy tahlillarni qaralinadigan bo'lsa bir xulosa qilib turib ular o'tmishdagi tarixlardan kelib chiqib bir tajribalardan kelib chiqib siyosiy tahlilchilar nimadir bir xulosa beradi ya'ni kelajakda mana shu mana shunday bo'lib ketishligi kutilyapti manau davlat manau davlatni bu ketishda bosib oladi yoki bu ketishda butun hamma joy masalan falon davlatni qaramog'iga o'tib ketadi degan ma'noda bir kutilayotgan narsalarni taxmin qilib aytishligi mumkin ammo allohni sunnatini bilgan qur'onni tushungan agar odam buni tahlil qiladigan bo'lsa hech qanday adashmasdan ya'ni qattiq ishonch bilan iymon bilan qasam ichib aytishligi ham mumkin bo'ladi masalan ibn daymiya rohimahulloh tatarlarga qarshi mo'g'ul tatarlariga qarshi jihod qilgan paytlarida musulmonlar diyoriga ular bostirib kirib ibn idam rahimaulloh odamlarni jihodga chaqirganlar odamlarni tezlaganlar o'shanda butun xalq chiqqan u kishini chaqirig'iga butun xalq hech kim qolmagan yoshu qari kattayu kichik erkaku ayol hech kim qolmay har kim qo'lidan kelgancha narsani hissasini qo'shganligini ko'rgandan keyin u kishi olloh va taoloni nusratidagi sunnatni to'g'ri tushunganliklari uchun ya'ni su sunnati yani, bor bu nusratda ya'ni olloh yordam berishligida ollohni sunnati bor mana shu sunnatni yaxshi tushunganliklari uchun aytdilarki allohga qasamki biz g'olib bo'lamiz dedilar shunda odamlar aytishdiki imom inshaalloh deb ayting dedilar inshaalloh g'olib bo'lamiz deng deb eslatsalar u kishi aytdilarki inshaalloh deb baraka uchun aytaman lekin aniq g'olib bo'lamiz deganlar inshaalloh deyman men baraka uchun ya'ni emas taliqon emas tahqiqon aytaman ya'ni bu degani inshaalloh aniqki bu biz g'olib bo'lamiz degan ma'noda nima uchun bunday ishonch bilan qasam ichib ayta oldilar chunki olloh subhanava taoloni sunnatini yaxshi tushunganligidan mana shunday ayta oldilar alloh subhanaa taolo mana qur'onda bir misol uchun aytadi sizdan oldin ey rasululloh sizdan oldin payg'ambarlar yolg'onchiga chiqarilindi odamlar tarafidan mana bu biz hozir o'rganayotgan qarama qarshilik sunnati qarama qarshilik sunnati bu ollohni sunnati dedik doim ya'ni haq bilan botil o'rtasidagi kurash bu bo'ladi xalq haq bilan botil o'rtasidagi kurash davom etadi e, sizdan oldin ham payg'ambarlar yolg'onchi deyilindi kofirlar tomonidan payg'ambarlarni de yolg'onchi degan ular sabr qildilar ularni de yolg'onchiga deyilingan holatlarda sabr qildilar hatta atahum atau ya'ni ularga kelgan ozorga ham sabr qildilar va yolg'onchi degan gaplariga sabr qildilar natijada hatto atahum nasruna mana shu sabr qilishlikdan nimaga ye'tibbordilar bizni nusratimiz keldi deyapti demak olloh subhanava taoloni nusrati kelishligi aniq bo'lgan narsa biz inshaalloh bugun misol tariqasida bir o'sha şey qoidamizga oldinda aytgan alloh taoloni sunnatiga bir misol tariqasida bir nusrat qonunlari haqida gapiramiz bugungi kunda bugungi darsimizda inshaalloh alloh subhana va taolo shuni xohladiki haq bilan botil bu maydonga chiqib kurashar ekan yani. mana yani payg'ambarlarda shunday narsa joriy bo'ldi birorta payg'ambar qarshiliksiz odamlar tomonidan e xush kelibsiz o'zi bilib turuvdik shu narsalar haqligini bizga faqat bir eslatuvchi odam yetmay turuvdi deb ergashib ketmagan odamlar albatta qarshilikka uchragan yani. mana ta alloh taolo sizdan oldingi payg'ambarlar yolg'onchi deyilindi odamlar tarafidan u odamlar bilib bilmasdan bilib ham yolg'onchi deganlar bo'lgan bilmasdan ham yolg'onchi deganlar bo'lgan muhim ya'ni qarshilikka uchradi bular alloh taoloni bu qarama qarshilik qonuni shu shu haq bilan botil albatta bir biriga qarama qarshilikka uchraydi bu muhaqqaq bu narsa buni uchramasin bir kelishaylik qanday bir kelishishni iloji yo'qmi nima endi hammamiz bitta yurtda odam bo'lsak millatimiz bitta bo'lsa bitta odamni farzandi bo'lsak hammamiz degan gaplar ketmaydi bu yerda alloh va taolo shuni xohladiki qarama qarshilik bo'lishligini xohladi bo'ladi bo'ladi bu narsa iloji yo'q qarama qarshilik bo'lmay iloji yo'q haq bilan botil hech qachon bitta joyda turmaydi insonni qalbida haq bilan botil jamlanib turmaydi haq bo'lgan agarda haq bo'lsa botilni chiqarib yuboradi botil chiqib ketishligi uchun haq kelishi kerak v haq haq keldi botil ketdi ya'ni haqni botilni ketishligi uchun haq kelishi kerak agar haq kelsa botil o'z uz o'zidan uh, ketadi uh, demak mana bu narsani biz yaxshi tushunishimiz kerak demak alloh subhana va taoloni bu qarama qarshilik sunnati joriy bo'ladi lekin natija nima bo'ladi haqni ga g'alabasi bilan tugaydi biz bunga aniq ishonamiz natija haqni uh, g'alabasi bilan tugaydi ikkita taraf ham botil ham o'zini yo'lida sabr qiladi haq ham o'zini yo'lida sabr qiladi alloh subhanau va taolo bizga buni shar'an buyurdi ey iymon keltirganlar sabr qilinglar degan sabr qilinglar sabr mana shu sabr deganda nima degani chidab o'tiraverish degani emas bu sabrni degani ya'ni haqda turinglar mahkam degani sabr qilish degani masalan salomat qalb haqni qabul qildimi odam alloh taoloni tavhidini qabul qildimi ollohga sajda qildimi allohga sajda qilgandan keyin albatta shaytonga sajda qilgan qalblar ollohga sajda qilgan qalbga teskari keladi bir kun iloji yo'q bu sunnat ya'ni qarama qarshilik keladi mana shunda sabr qilinglar degan sizlar kelishishga o'tsanglar er, agar odam kelishamiz kelishamiz degan odam haqdan voz kechsa haqdan voz kechsa qanchalik voz kechsa shuncha kelishuv yaqinlashib boraveradi oxiri kelishuv qachon bitadi nihoyasiga yetadi o'sha şey odam u botil bilan bir xil bo'lsa ya'ni alloh subhanava taolo aytadiki sendan yahudlar va nasorolar hech qachon rozi bo'lmaydi ey e, muhammad sallallohu vasallam sizdan yahud va nasorolar rozi bo'lmaydi hatto siz ularni millatiga ergashmaguningizcha o'shalarday bo'lmaguningizcha rozi bo'lmaydi bu ollohni sunnati bu olloh taoloni qonuni bu ular hech qachon rozi bo'lmaydi hattoki o'shalarni يقول لقي إرگش مگن كه مجرم لرنده طبیعتش الله تعالى تادی که وَكَذَٰلِكَ نُوَلِّي بعض الظَّالِمِينَ بعضا. كذلك دیگه الله نه سنّت ملدرد دیک. یعنی بعض بعض مجرم بوجن آدم جعلنا لكل نَبِيٍّ عدواً شياطين الإنس والجن. يوحى بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا har bir payg'ambarga biz mana shunday dushmanlarni qildik inson va jinlardan bo'lgan mujrimlar ular doim o'sha yolg'on gaplarni e, odamlarga tarqatishlikka harakat qiladi nima uchun nima uchun shunday qiladi chunki u mujrim bo'lganligi uchun boshqa narsa emas ya'ni biz aytdik haq kelgan paytda qalblar kimdir salomat qalb uni qabul qiladi mujrim bo'lgan fosiq bo'lgan qalb yomonlikni yaxshi ko'radigan qalblar haqni inkor qiladi haqni inkor qilgandan keyin keyin undamay o'tirmaydi u haq botil haqqa qarab keyin hujumga o'tadi keyin bu hech qachon yaxshi bo'lib qolmaydi qachon yaxshi bo'lib qoladi qolganda ko'rinadi ojiz bo'lsa agarda haq ahliga hujum qilishlikdan haq ahliga aziyat yetkazishlikdan ojiz bo'lsa kuchi yetmasa o'shanda jim o'tiradi u ham payt poylaydi vaqti kelgandan keyin yana o'zini nayzasini zanthishlikni boshlaydi hech qachon mujrim haqda haqga indamay boshqacha bo'lib yaxshi bo'lib bo. qolmaydi bu ollohni qonuni bu xuddiki bo'ri hech qachon agar qo'yni emizsa ham bo'riga bo'riligi yo'qolib qolmaydiku ko. bir umr bir bo'rini olib keling kichkina bo'richani olib keling o'rmondan qo'yni emizing katta bo'lib turib bo'ri bo'lgandan keyin o'sha qo'yni qornini bir kun yorib yemasa mana ayting u bo'ri bo'ri baribir qo'yni emgani bilan u qo'yga aylanib qolmaydi bo'ri bo'riligicha qoladi o'zini holatida ana shunday mujrim bo'lgandan keyin ya'ni mujrim bo'lgan holatida qoladi inson bu sunnatni tushunmagan odamlar ikki toifani o'rtasini birlashtirishga harakat qilmoqchi bo'ladi ikkovni birlashtiraman degan odam xuddiki simlarini plus minusni bir biriga tegizib shuni moslashtiraman degan odamga o'xshaydi bu hech qachon moslashmaydi bu ikkov bir biriga to'qnashishligidan foyda chiqadi bu chiroq yonadi xuddi haq bilan botilni to'qnashishligida xuddi shunday chiroq yonganidek bir manfaatlar alloh taolo o'zi biladigan bir hikmatlar chiqadi qancha qancha iymonlar sinalinadi bu yerda haq haqqa chiqadi botil botilga chiqadi xuddiki plyus minus simlar kelgandan keyin xuddi chiroq yonganiga o'xshab mana shunday haq bilan botil bir biri bilan to'qnashgandan keyin alloh subhanava taolo o'zi biladigan bir foydalar chiqadi demak uchinchi toifa odam o'rtada qolgan munofiqlar bo'ladi ular o'zi asli kofirlar bilan birga lekin biz men kofirman deyolmaydi manfaatlari bor boshqa e, ya'ni musulmonlarni ichida yashaydi men musulmonman deydi lekin o'zi aslida qalbi kofir haqni yomon ko'radi musulmonlarga zarar beradi qachon imkon bo'lsa zarar beradi yoki bo'lmasa birlashtiraman degan davo ostida ora sarsona bo'lib turib o'rtada qolib ketadi o'rtada qoladi lekin herse, yani e, bu narsa ya'ni olloh subhana taoloni sunnati bo'lganligidan hech qachon bu ya'ni birlashadigan bir nuqtaga keladigan joyi yo'q buni ho'p demak biz bir narsani bildik alloh olloh va taoloni bu qarama qarshilik qonuni bor ekan haq bilan botil bir biri bilan to'qnashar ekan va natija haqni g'alabasi bilan yakunlanar ekan bunga biz iymon keltiramiz mana yani alloh subhanava taolo bizga aytgan qur'ondagi uh, sunnadagi ko'rsatmalar hammasi yani, mana shu ma'noni ta'kidlaydi lekin nusrat ya'ni nusrat bu g'alaba qilishlik haqni g'olib bo'lishligi mana shu alloh olloh va taoloni nusratini nusratini ikkita asosiy quvvatlaydigan quvvati bo'ladi birinchisi hujjat tomonidan nusrat ya'ni haq botilga hujjati kuchlilik kelib turib g'olib bo'ladi va ikkinchisi hujjatidan tashqari kuchi bilan g'olib bo'ladi masalan bir odam bir odamga ikkita odam bir biri bittasi haq bittasi botil turibdi o'sha haq bo'lgan odam botilni ikki tomondan yengishligi mumkin birinchisi hujjat tarafidan yengadi hujjat tarafidan ya'ni u o'zini botilini hujjatini chiqargan paytda bu haqni hujjatini keltirsa ya'ni haqni hujjati unikidan ustun bo'ladi bu ustunlik sulton deyiladi shuning uchun ham sultonal hujja mana shu qur'on tili bilan aytganda sultonal haq ya'ni haqni saltanati hujjati mana shu burhanul hujja ya'ni haq tomonda haqni botilga ustun bo'lishligini eng birinchi tomoni bu hujjat tomonidan kuchli bo'ladi ya'ni alloh taoloni tavhidini olloh yolg'iz o'zi ma'bud ekanligini o'zini mustaan ekanligini isbotlab berish mana bu muhim narsa bu bu ilm taqozo qiladi bu narsa bu juda katta mehnat taqozo qiladi bu narsa inshaalloh bugun darsimizda asosan mana shu narsani men tushuntirishga harakat qilaman ikkinchisi quvvat tarafidan ya'ni gapga ko'nmagandan keyin u quvvat bilan uni botilidan teyishlik quvvat bilan botil botilidan quvvat bilan teggan paytda uni qalbiga baribir kuch bilan o'tib bo'lmaydi uni zohirini ya'ni tiyib qo'yishlik mumkin bo'ladi keyin u kuch bilan kelgandan keyin u kuchi yetmasa munofiqqa aylanib qoladi ha bo'ldi sen aytganingni qilaman deydi o'z o'zidan munofiqa aylanadi yoki bo'lmasa o'sha quvvatni tagida bo'ysunib yashaydi o'zi kofir bo'lsa ham bu quvvatni tagida bo'ysunib yashaydigan bir toifaga aylanadi lekin aslida o'zi asli, de, asli demak haqni botilga kuchli bo'lishligini ikkita quvvati bor hujjat sultonligi quvvati va ikkinchisi quvvat bilan ustun bo'lishlik dedik lekin hujjat bilan ustun bo'lishlik bu asl bu birinchi o'rindagi narsa shuning uchun ham olloh subhanauva taolo bizdan oldingi payg'ambarlarni ba'zilariga jihod qilishlikni vojib qilmagan jihod qilishlikni vojib qilmaganda faqatgina hujjatni bayon qilishlikni buyurgan uh, hatto ba'zi payg'ambarlar qavmi tarafidan o'ldirilingan o'sha o'ldirilingan payg'ambarlarga jihod qilishlikni alloh taolo buyurgan bo'lmagan haqni yetkiz yetkiz sabr qil o'ldirsa o'lib ketaver deb aytgan shuning uchun ham alloh taolo bani isroil haqida gapirgan paytda ular payg'ambarlarni haqsiz o'ldirardilar deb o'zi payg'ambar haq bilan o'ldirilmaydi hech qachon ya'ni payg'ambarni o'ldirardilar ular payg'ambar bitta emas bir necha nice payg'ambarlarni o'ldirgan ularni shariatida jihod qilishlik de, degan narsa bo'lmagan payg'ambarlarni o'zi olloh subhanava taolo ularga bergan hidoyatlar ularni hidoyatlariga ergashinglar degan mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam makkada da'vat qildilar makkada da'vat qilgan paytlarida makkadagi rasulullohni da'vatlarida quvvat bilan davat qilish yo'q edi faqat hujjat bilan edi faqat hujjat bilan odamlarga botil bilan haqni tushuntirish edi faqat haqni emas botilni ham tushuntirishlik buni kecha darsimizda aytdik ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'n uch yil davomida mana shuni bayon qildilar nima uchun urushishlik bu yerda shariat qilinmadi madinaga borganlaridan keyin hijratni ikkinchi yilida jihod farz qilindi ungacha makkada va madinaga borganlaridan keyin ham ikki yil qariyb ikki yil ya'ni ikkinchi yilida bu jihod vojib bo'lgan bo'lsa ungacha madinada makkada o'n uch yil davomida rasululloh sallallohu alayhi vasallam faqat hujjat bilan bayon qilganlar urgan so'kkan har xil ozorlar bergan sabr qilingan faqat sabr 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 musulmonlarni ojizligi uchunmi mu bu agarda bir tahlil qilib qaralinsa musulmonlarni ojizligi uchun ham emas u ibn masud roziyallohu anhu aytadilar oltinchi yilda e, e, sani oltinchi yilda rasululloh sollollohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lganlaridan keyin oltinchi yilda umar roziyallohu anhu islom kirdi umar islomga kirgandan keyin biz aziz bo'lib yashadik degan ibn masud hamza roziyallohu anhu va boshqa katta katta qavmida uh, sayid bo'lib yurgan odamlar islomga kirgan o'zlari ularni hech kim xorlay olmagan umar roziyallohu anhuni hech kim xorlay olmagan johiliyat paytida ham umar islomga kirgandan keyin bir aziz bo'ldik degan o'shanda masalan sahobalarda o'ziga yarasha quvvatli odamlar bor edi jonini tikkan odamlar edi makka ahlini soni ham uncha ko'p edi ya'ni qavm qarindoshlari ham hammasi teskari keladigan ham emas edi ularda hamma narsadan birinchi o'zini qarindoshchiligini birinchiga qo'yayotgan odamlar ham o'zi asli o'zi urf odati shunaqa edi ularni agarda rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarni jihodga chaqirib urushamiz kelinglar deb chaqirganlarida edi musulmonlarni o'sha yerda kofirlar oyoq osti qilib yanchitib yo'qotib yuborardi deb aytolmaymiz unaqa deb aytolmaymiz balkim aksi bo'lishi ham mumkin qancha qancha ozgina ozgina jamoatlar borki katta katta jamoatlarga g'olib bo'lgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam quvvatlari bor edi makkada ham o'ziga yarasha quvvatlari bor edi atrofida odamlar bor edi agarda shunday kurashadigan bo'lsalar kurashsa kuchi yetishi ham mumkin edi ya'ni bu, bu misoli juda ham ko'p bunaqangi misollar ozginagina toifa odamlar katta katta jamoatlarni olib qo'yadi bir sanoqli odamlar bilan borib turib masalan katta katta davlatlarni bosib qo'ygan qancha qancha odamlar buni misoli juda ham ko'p lekin rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ta alloh taolo buni xohlamadi mana shu o'n uch yil davomida faqatgina hujjatni bayon qilishlik yuklatilindi nimaga chunki atrofdan chekkadan qaragan odamga agar makkani ichida ikkita toifaga bo'linib odamlar edken, ki, bir biri bilan urushayotgan bo'lsa xuddi oldingi johiliyat paytidagi urushday bir urush bo'lyapti deb tomosha qiladi odamlar kimdir g'olib bo'ladi kimdir mag'lub bo'ladi iloji yo'q baribir a lekin urushmasdan bir toifa faqatgina haqni aytib turaversa haqni aytib turaversa ikkinchi toifa hujurga o'taversa bu yomonligiga sabr qilib turib gapiga javob berib turib turaversa ana o'shanda butun atrofdagi odamlarga hammasiga haq ko'rinadi o'sha uchun ham madinadan turib qaragan ko'zlarga bu haq shunday ravshan ko'ringan qalbi ochiq bo'lgan qalblar uchun haq ko'rinadi va qalbi ko'r bo'lib qolgan odamlar uchun hujjat qoyim bo'ladi o'sha uchun ham o'sha uchun ham mana shu birinchi da'vat marhalasini birinchi o'rnida birinchi haqni o'zi odamlar uh, qalbida haqni ravshan bo'lishligiga harakat qilinadi bu ilm bilan hujjat bilan da'vat bilan bo'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam masalan o'n uch yil makkada bo'lgan bo'lsalar uch yil sirli da'vat qildilar ya'ni uch yil sirli da'vat qildilar keyin oshkori da'vatga o'tdilar endi hozir masalan bir odam aytsaki xuddi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga o'xshab uch yil yashirincha yuramiz undan keyin oshkoraga o'tamiz ke deyishligi bu marhalani da'vat bosqichlarini tushunmagan odamni ishi şey bo'ladi bu chunki bu vaqtni ahamiyati yo'q bizga asosan ahamiyatli narsa bu muhimi ma'no muhim ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallam makkada dava da'vat qilgan paytlarida birinchi o'rinda haqni odamlarga tushuntirdilar va o'sha haq ravshan bo'ldi odamlarga ana shu narsa o'zi asosan o'zi g'alaba mana shu narsa g'alaba o'zi haqni zohir bo'lishligi haqni zohir bo'lishligi birinchi o'rinda qalblarda zohir bo'ladi agar qalbiga haq tushunarli bo'lmasa odamlarga bu narsa fitna bo'ladi urush bo'ladi shuning uchun ham rasululloh sollallohu alayhi vasallamga mana shuncha yil davomida masalan o'n uch yil bu hazilakam narsa emas bu bo'lmasa olloh va taolo va'da bergan berganolloh sizni odamlardan asraydi degan olloh asrab qo'ygandan keyin unga kim kuch yetadi rasulullohga buni abu jahllar ham boshqalari ham yaxshi bilardi rasululloh sallalloh alayhi vasalamga ulari kuchi yetmasligini o'sha uchun ham rasululloh atrofida aylanib bu degan bilan o'zlariga kelib turib bir narsa deyaolmasdi ular orqasidan gap qilardi boshqa bo'lardi lekin to'g'riman to'g'ri kelgan paytda qochib ketadi rasulullohdan hammasi agar urush bo'lsa aniq rasululloh g'olib bo'lardilar makkada va rasulullohni qarindoshlari ham kerak bo'lsa bunga qarab turmasdi alloh subhana a taolo aytadiki alloh taolo bu dinga fojir odam bilan ham yordam beradi ollohni qadariy sunnati bu olloh xohlasa rasuliga o'shanaqangi uh, qarindoshlari tomonidan ham madad berman abu tolib yordam berdiku bir umr yordam bergan abu tolib rasulullohga nega abu tolibga sen yordamingdan kech buni deb hech kim majburlay olmagan chunki abu tolibni orqasida boshqa qarindoshlari ham bo'lgan ya'ni abu tolibga ular bu deydigan bo'lsa qarindosh sen nima deyapsan deydi bizni jiyanimizga sen har xil gaplarni gapirib so'kaversang biz nimaga qarab o'tiramizmi deydida undan keyin yana boshqa vaziyat boshqa qarab aylanib ketishi mumkin uni sezgan abu jahl va shunga o'xshaganlar ular yaxshi bilganligi uchun abu tolibga tegish agar abu tolibga tegishadigan bo'lsa uni orqasida qavm qarindoshlari bo'lgan Mille, ıı, bu buyog'i asabiyat bu yogimilla nimachilik qarindoshchilik urug'chilik bo'lib ketadi o'shandan qo'rqqan u muhimi bu uni qo'rqishligi boshqasi emas muhim bu yerda alloh taoloni sunnati joriy bo'lishligi mana shunda alloh subhana va taolo odamlarga ya'ni haqni bayon qilishlikni yukladi bu narsa bizga sunnat bo'ldi bu da'vat uslubi bo'ldi bu o'sha uchun ham da'vatni imkoni bor bo'lgan paytda quvvat ishlatilinmaydi qachon quvvat ishlatilinadi da'vat tamoman iloji bo'lmasa lekin da'vatni iloji bo'lmay qolishligi juda ham bir nima deydi istisnoiy o'rinlarda bo'ladi bu narsa masalan bir davlat ichida bo'layotgan bo'lsa davlatni hammasi musulmon masalan madina masalan keyin atrofdagilarga da'vat qilaman desa ular kirgizmaydi devorni yopib qo'ygan o'sha devorni buzish uchun boriladi lekin borgandan keyin xalqni o'zini erkinligiga qo'yib yana ularga hujjat bayon qilinadi mana haq xohlasalaring qabul qilinglar hammasini qilishdan o'tkazmaydi ularni xohlasalaring qabul qilinglar xohlamasalaring kofir bo'lib tursalaring lekin ollohni shariati shuki sizlar jizya to'lab yashaysizlar jizya to'lashlikda ham ularni haqqa chaqirish bor har yili pul to'laverib hal yil pul traverib joniga tegadi odamni nima to'layapmiz desa kofirlik uchun to'layapti pulni undan ko'ra iymon keltirib qo'yaylik mazza qilib yashaymizku deydida de, o'zidan o'zi ya'ni islomga kiradi odamlar bu ham alloh taoloni bir marhamati bo'ldi bu shuning uchun ham agar biz shariatdagi hukmlarni hammasini qarasak asosiy narsa odamlarga hujjatni qoyim qilishlik bo'ladi eng yer kurrasini zolimi deb tanilingan fir'avn masalan bu qiyomat kunigacha fir'avn va fir'avnga o'xshagan odamlarni misoli ya'ni o'sha uşa, o'shandagi odamlar chiqishi mumkin alloh taolo bir namuna ko'rsatgan fir'avnni muso alayhissalom firavnni oldiga borib e, da'vat qilgan kıl, paytlarida birinchi o'rinda olloh taoloni tanitib boshladilar shunda fir'avn aytdiki qoli vama robbul alamin bu robbul alamin deganing o'zi nima o'zi uzun dedi shunda muso alayhissalom bu robbul alamin e, alaminagar sizlar iymon keltirayotgan bo'lsanglar olloh taolo osmonlar va yerni robbisi va o'rtadagi osmon va yer va undagi o'rtadagi hamma narsai robbisi buni ichiga sen ham kirasan degani bu fir'avn men robbilaringman deb yurgan odam ana robbukumul ala deb yurgan odam eng tug'yonni kattasi oldiga borib turib hujjatni qoyim qildilar fir'avnga shunda fir'avn bildiki haq ravshan ya'ni fir'avn aniq bildi bu payg'ambar haqiqatdan ham gapirayotgan gapi haq lekin odamlarni bu yerdan chalg'itish kerak botil ahlini doim odati shunday bo'ladiki haqni gapirayotgan odamlarni oldini olishlikka harakat qiladi haqni oldin gapirayotgan odamlar gapirayotgan odamlarni nomini sumasini yomon qilishlikka harakat qilishadi fir'avn xuddi shu yo'lna ana ular to'rtta beshta işte, tirranchalar degan bir yerga to'dalanib olib turib turib o'zlaricha o'zlari bir narsalar deyapti ular sizlarni de bir kun kelib turib shahardan chiqarib haydashda harakat qilyapti ular ıı... qo'paruvchilik harakatlarini qilyapti ular manaqa qilyapti bunaqa qilyapti deb odamlarga ollohni tanitadigan haq gapni gapirayotgan odamni nomini yomonga chiqarishlikka harakat qiladi ular bu fir'avnni xuddi shu tutgan uslubi shu bo'ldi aytdiki bu sizlarga yuborilingan payg'ambar majnun ekanku dedi gapini qarang bu payg'ambar ya'ni ursila alaykum odamlarga qaratib aytyapti bu gapini shuning uchun ham ursila alaykum deb turib sen anta majnun demadi muso alayhissalomga bu fir'avnni xitobini orqasida xalq turgan edi xalq xuddiki hozirgi kunda siyosatdagi odamlar yolg'ondan odamlarga botil narsani tarqatganiga o'xshab inna raul sizlarga yuborilgan bu payg'ambarlaring bu. Şunda, majnun ekan bu shunda muso alayhissalom men majnun emasman men aqlli odamman qanaqa majnunga o'xshaymanmi mani man, turishimni ko'r demadilar ya'ni bunday deyishlikka hojat ham yo'q o'zi aslida fir'avun nega muso alayhissalomni majnun dedi chunki majnunni gapiga odamlar ishonmaydi birinchidan ikkinchidan majnundan odamlar qo'rqadi qochadi masalan masjidda o'tirsangiz bir odam yoningizga kelsada namoz o'qiyversa besh marta ruku qilsa o'n marta sajda qilsa ana shunaqa qilib namoz o'qiversada keyin salom berib shunday sizga qarasa yolg'iz o'tirgan paytida yonida o'tira o'sha odamni bu majnun ko'rindi majnunligi sekin odam chekkani oladi bir narsa qilib qo'ymasin deb ya'ni majnundan odam shaxsidan ham o'zini uzoq oladi va uni gapini ham e'tiborga olmaydi hozirgi kunda ham xuddi shunday da'vat qilayotgan haqni gapirayotgan odamlarni shaxsidan ham ogohlantiradi odamlar va uni gapidan ham ogohlantiradi buni gapini ham eshitma deydi va o'zi ham xatarli deydi erta bir kun buni balosi senga yuqadi deydi lekin gapini qani gapirayotgan gapini eshitsin nima noto'g'ri gap gapiryapti robbilaring deb osmon va yerni robbisi va o'rtasidagi narsalarni robbisi ollohga ibodat qilishlikka chaqiryapti u odam shunda sen majnunsan deb turgan joyda muso alayhissalom men majnun emasman o'zing majnunsan degan gaplarni gapirmadilar aytdilaragar sizlar aqlli bo'layotgan bo'lsalaring sizlar mashriq va mag'ribni robbisini tanishlaring kerak edi demak birinchidan muso alayhissalom majnunmaslar majnunmasligini mana mashriq va mag'ribni bilishligidan o'zi bilsangiz bo'ladi ya'ni men majnun emasman demadilar majnun odam mashriq va mag'ribni bilmaydi robbul mashriqi va qolaversa in kuntum taqilun sizlar agar aqlli bo'ladigan bo'lsalaring o'zlaring mashriq va mag'ribni robbisini bilishlaring kerak edi aqlni da'vo qilgan bo'gnlaringda fir'avn iloji yo'q masalan hujjatda yengildi bu tamom bo'ldi mana shu gaplardan keyin fir'avnga o'zi qur'on uslubini qarangki hujjat qoyin bo'lgandan keyin firavn nima qildi kuch ishlatishga o'tdi bunday bo'layotgan bo'lsa men seni qamataman dedi seni qamayman qamoqda chirib ketasan deydi shunda muso alayhissalom men ochiq hujjat olib kelsam ham men shunaqa qilasanmi ya'ni ochiq hujjat olib kelsam agarda sen mendan boshqa ilohni tutadigan bo'lsang men aytganimni qilmayapsanmi meni dinimdan boshqa dinni tutayapsanmi mendan boshqa robga ibodat qilyapsanmi seni qamayman degan shunda ochiq hujjat olib kelsam ham shunaday qilasanmi deganda olib kel hujjatingni degan keyin fir'avn sehrgarlarni chaqirib sehrgarlar olib kelib hammamiz bilgan kecha darsimizda aytgan voqealar bo'lgan ya'ni uh, <coughs> bu hozir biz aytayotgan narsa ya'ni haq bilan botil o'rtasidagi uh, kurashda albatta haq g'olib bo'ladi lekin bu uchun haq qurollanishi kerak haqni quroli bo'lishi kerak ya'ni qurol haqni hujjati ikkita bo'ladi hozir aytganimizdek quvvati haqda quvvat bo'lishi kerak ya'ni birinchisi hujjat ikkinchisi quvvat bo'lishi kerak lekin asosiy narsa hujjat odamlarga haqni odamlar qalbida shundoq ochib berish kerak qachoniki agar hujjatni iloji bo'lsa quvvat ishlatilinmaydi hujjatni iloji bo'lib turgan joyda quvvat ishlatgan odam odamlarga fitna bo'lib qoladi haqni ularga bayon qilish emas o'zini o'zi odam yomon sumasini yomon qilib turib o'zini o'zi odamlar o'rtasida yomonlikni ko'rsatuvchi odam qilib ko'rsatgan bo'lib qoladi unda odamlar uchun haq bu odam hujjat bo'lmay qoladi o'zi aslida olloh subhanaa taolo payg'ambarlarni yubordi kitob tushirdi va ulamolarni payg'ambarlarni merosxo'ri qildi va bularga yuklagan narsa sizlar ollohni huzurida odamlarni oldida hujjat qoyim bo'lmasin ulardan uzrni ketkazinglar haqni aytinglar deb jo'natdi olloh taolo payg'ambarlarga va payg'ambarni atvoqlariga ulamolar va da'vatchilarga haqni yashirmasdan botil bilan haqni bir biriga aralashtirmasdan sof qilib turib odamlarga aytinglar deb buyurdi demak maqsad nima maqsad odamlarga hujjat qoyin bo'lishligiya'ni halok bo'lgan odam ochiq o'zi bilib turib halok bo'ladi yashagan odam haq ustida bilib turib haqdaman deb yashaydi hozir bayon bo'lmaganligi uchun yashagan odamlar ham bir haq ustida basira ustida ong ustida yashamayapti mo'minman degan odamlar ham bir necha yil namoz o'qib yurib yurib zerikib ketadi namoz o'qishdan ham o'zi shu qilib yurganlarimiz to'g'rimi kana o'zi nima qilib yuribmiz debi ba'zi bir kun nima uchun shunchalik darajagacha boradi chunki u nima qilib yurganini bilmaydi o'zi odam aslida haq nuri qalbga ravshan bo'lgandan keyin bu odam ibodat qiladi ibodatga to'ymaydi olloh yo'lida hamma narsasidan kechadi mana shu uchun o'sha botildagi turgan odamlarga bayon qilish yo'q haqdagi turgan turibman degan odamlarga ham o'zini kimligini bilmaydi o'sha uchun ham ko'rasizki haqdaman degan odam botildagi odam bilan osh qattiq bo'lib turib do'st bo'lib yurganligini ha deydi, deydi. A, yam, u deydi uni dini boshqa faqat fatdeydi bu ham hech bir birini faqat men falonchiman men falonchiman degan xuddi men o'zbekman desa bittasi men qirg'izman deydi mana shu ikkita narsa bir birini ajratib turadi yoki pasportidagi o'sha o'zbek qirg'iz degan yozuv ajratib turadi bir biridan boshqa bir narsada de, ularda hech qanday farqni ko'rmaysiz mana shu narsani olloh taolo buni xohlamaydi olloh taolo yashagan odamni haq ustida ongli ravishda yashashligini xohlaydi va o'ladigan odam botilda o'layotgan odam botilda bilib turib o'lib ketishligini xohlaydi o'sha uchun şey ham olloh taolo haqni olib keldi kitob hujjat alloh taolo ala muso alayhissalomga aytdiki bizni oyatlarimiz bilan sizlar va sizlarga ergashgan odamlar g'olib bo'lasizlar mana bu alloh taoloni sunnati bu hujjat bu kuchlik narsa bu o'sha uchun ham haqni gapiraverasiz gapirasiz da'vat qilasiz odamlarga yetkazasiz eshitgan odam o'z uz o'zidan o'sha narsani qalbiga agar yetib borsa yetkaza olsa odam gapirayotgan odam gap nima demoqchi bo'lganligini yetkaza olsa o'sha odamni oldida ochiladi o'sha ochilingan paytda alloh taolo uni qalbini o'zi bilib turibdi hujjat qoyim bo'ladi bu odam o'shani keyin uni yo yaxshi ko'radi yo o'shanga dushman qilish dushmanchilik qilishlikni boshlaydi allohga mana shu kerak mana shu narsa kerak ya'ni haq zohir bo'lishi kerak maqsad masalan hamma odam to'dalanib bitta mamlakat qurib olib turib xuddi jannatda yashaganday yashash emas bu jannatda yashagan yashayman desa ham yashay olmaydi odam hech qachon alloh taolo odamlarni tinch qo'ymaydi chunki bu dunyo imtihon biz oldingi ibtilo sunnatida buni aytdik bu dunyoni mashaqqat ustiga alloh taolo yaratgan imtihon ustiga yaratgan lekin biz hammamiz maishatda yashashlikka intilamiz qanday bir fitnalardan qochib ketsak ekan hamma odamlarni tashlab bir bir joyga borib olsakda toqqa g'orga borsam ekan bir qayer tinchroq ekan tinchroq joyga borsam ekan deb odam izlaydi izlamang tinch joyni o'zi yo'q siz borgan joy o'zingiz bilan birga boradi o'sha yerda qayerga borsangiz imtihon o'sha joyda bo'ladi nima uchun bo'ladi bu olloh taoloni qadari bu imtihon biz aytdikku imtihon qilishlik olloh taolo bu narsa hammamiz tan oldik bu narsalarni demak imtihon mana shu narsada haq bilan botil bir biri bilan kurashadimi haq albatta g'olib bo'ladimi haqni quvvati bo'lishi kerak bu quvvati hujjat birinchi o'rinda keyin quvvat hujjatni <hüccette> iloji bo'lib turgan joyda quvvat ishlatilinmaydi buni biz yaxshi tushunishligimiz kerak keyin yana muhim narsa shuki haq ravshan bo'lishlik uchun haqni nusrat topishlik uchun g'olib bo'lishlik uchun bu uchun ya'ni bir vaqtlar kerak bo'ladi ba'zan o'sha da'vat urug'ini ekkan odam uni samarasini ko'rmay o'tib ketishi ham mumkin xuddiki xurmoni ekkan odam uni mevasini yemay ketadi bir chol kishi xurmo ekish paytida bir odam kelib turib ey buva xurmo ekyapsiz ekan yoshingizham bir joyga borib qolibdi o'zi hech sizni gumoningiz bormi shu xurmoni mevasidan yeyman deb ham o'ylaysizmi degan ya'ni xurmo bilasizu necha yildan keyin hosil beradi shunda aytgan ekanki bolam kimlardir ekdi biz yedik biz ekamiz boshqalar yeydi degan ya'ni da'vat urug'ini ekkan odam uni samarasini o'zi ko'rishligi shart emas rasululloh sollallohu alayhi vasallam da'vat urug'ini ekdilar da'vat urug'ini shunday urug'dan boshlab ikkia yo'q joydan bilasizlar makkani qanday ahvolda ekanligini lekin rasululloh sollallohu alayhi vasallam dunyodan o'tgan kunlarida dunyodan o'tgan kunlarida atrofdagi qishloqlar hammasi deyarli kofir edi hali bu buyoqda katta katta, katta imperiya rum va fors imperiyasi turgan edi lekin rasululloh sollallohu alayhi vasallam odamlarni bitta jamoat qilib turib kichkinagina bo'lsa ham bitta shahar o'shandagi odamlarni ichi qalbi bayon hujjatga to'la oq shunday bir ya'ni haqni ko'rsata oladigan va o'zlari haqda turadigan odamlarni tashlab ketdilar natijani ko'rmadi desak bo'ladi masalan rasululloh sallallohu alayhi vasalam natija ko'rishlik uchun dunyoni olish kerak edi olloh taolo rasulini yubordi hidoyat bilan va haq din bilan yubordi nima uchun butun dinlarga ustun bo'lishlik uchun demak bizni de bu dinimizni tabiati rasululloh keltirgan bu dinni tabiati ustun bo'lishlik rasululloh sollallohu alayhi vasallam dunyodan o'tgan paytlarida ustun bo'ladigan ya'ni kuchni rasululloh sallallohu alayhi vasallam shakllantirib ketdilar lekin natijani ko'rganlari yo'q fors bilan rum romni abu bakr roziyallohu anhu davrida fath qilindi fors umar roziyallohu anhui davrida fat qilindi keyinchalik mana xoruni rashid aytar edi bulutlarga qarab ey bulutlar xohlagan e, joyingga borib yomg'iringni yog'dir menga keladi menga oldimga degan ya'ni musulmonlarga butun dunyoni samarasi dunyo musulmonlarga bo'ysundi mana bu natija bo'ldi lekin asosan bizga bizdan kutilingan narsa ya'ni haqda turgan odamdan kutilingan narsa emas o'zi aslida aslida haqni odamlarga bayon qilishlik yetkazishlik samarasini qiyomat kunida inshaalloh olasiz hamza roziyallohu anhu masalan ketdilar yoki bo'lmasa ammar ibn yosir makkada shahid qilindi ota amar ibn yosirni otalari yosir onalari masalan qiynab abu jahllar qiynab o'ldirgan shularni ular nima ko'rib ketdi islomga kirib nima topdi endi juvarmak bo'lib ketdimi endi islomda ozroq yashab oldin payg'ambarimizga ergashmay yurganda tinchgina yashab yotguvdim makkada hech kimdan qarzi yo'q hammadan o'zimizda gap bor hech kimdan qarzim yo'q tinchgina o'tiruvdim mana yani ular kelib qoldi mana shu gap bo'ldi deydi shunday ko'z qarash bilan qarashligimiz kerakmi yoki ular erishadigan narsasiga erishib ketdimi shu ibn yasirni otalarini yosir roziyallohu anhuni o'ldirgan u kishini ayolini o'ldirgan abu jahllar qani ular qayerga ketdi bular qayerga ketdi demak alloh va taolo bu hayotni yaratishligidan maqsad bizni qalbimizdagi sidiqni ko'rish uchun imtihon qilib jannatga tayyorlanishlik uchun bizga mana shu narsalar hammasi mana shu uchun ham oldingi sunnatda biz ibtilo sunnatini aytdik ibtilo imtihon imtihon bo'ladi va imtihon o'z o'zidan bir biri bir bilan talash tortishlikdan iborat bo'ladi katta imtihon shu bu tadafur sunnati ya'ni bir biri bir bilan qarama qarshi kelishlik sunnati demak bu narsa bu davat bir kunda o'zini samarasini bermaydi bir necha yillar ya'ni ikkinchi uchinchi to'rtinchi avlodlar bu narsani samarasini ko'rishligi mumkin mana shunga bir misol rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan mana sahih xabarda kelgan bunda sura ham nozil bo'lgan vasamiatil buruj surasi udud ashoblari shu oyatda olloh taolo aytadiki illa azizil hamid ya'ni bu 'tud ashoblarni voqeasini biz eshitganmiz mashhur hadis hadisul g'ulam deb e, ya'ni bu hadisni nimasi mashhurligi hadisul g'ulam deb mashhur ya'ni bir bolani hadisi degani bizdan oldingi ummatlarda bo'lgan bir fir'avn bo'lgan u uh, o'zini ilohman deb davo qilgan odam bo'lgan men sizlarni de, robbilaringman degan odamlarga odamlar ham shunga ishongan shu bizni robbimiz deb yurgan gumrohlik shu darajagacha bo'lgan mana shunday gumrohlik xalq gumroh mana qarang bitta odamni robbiman deganiga ishonib yuribdi xalq butun boshli xalq bitta yaramas chiqib olib turib men sizlarni robbilaringman sizlarni men beraman hamma narsani men bersam olasan men bermasam man qilsam yo'q hech narsa desa hech narsa qilolmaydi dardini aytgani odam yo'q dardi ham yo'q o'zi ularni o'sha xorlikka rozi bo'lgan xuddi hozir musulmonlarni holatiga o'xshab mana shu holatda yashab turgan paytlarida mana shu işte, o'shanday holatda bir sehrgar odam odamlarni aldab mana işte, shu sizlarni haqiqatdan robbilaring deb odamlarni aldab hozirgi kundagi aynigan ulamolarga o'xshab hozirgi kundagi aynigan ulamolar mana shunday işte, xalqni botilga bo'ysundirishlikka xalqni ya'ni xalqni botilga bo'ysundirishlikka olib keladi sehrgar xuddi shu ishni qilgan bir umr o'sha podshohni xizmatini qilgan xizmatini qilishlikdan ham tashqari u ham manfaatdor bo'lyapti u sehrgar manfaatdor podshoga yaqin xizmat qildi lekin o'lib ketish paytida nima kerak endi bir umr yaxshi yashadi masalan o'zicha o'lyapti o'lish paytida ham bu tinch o'lmadi aytdiki sehrgar aytdiki sen shu xalqingni ichidan bir zakovatlik juda bir yaxshi bir bolani tanlab menga olib kelib bersang men unga sehr o'rgataman sehr o'rgataman mendan keyin senga xizmat qilib qoladi dedi ya'ni sehr o'rgataman mendan keyin senga xizmat qilib qoladi degan u qarang qalbida shunchalikki o'zidan keyin ham shu narsa davom etishligini xohlaydi keyin u fir'avn bolalar xalqini ichidan bir bolani tanlab oldi haqiqatda ham o'tkir bolani tanlab olgan ekan olib keldi haligi sehrgarga bergan bu bola sehrgarga borib har kuni ertamininda borib o'sha sehrgardan kuniga borib dars olishni boshladi nimani o'rgatadi sehrgar bu botilni urug'i bu sehrgar degani hozir bizga misolimizda botilni boshi degani urug'i haligi bola bir kuni sehrgarga ketayotgan paytda yo'lda bir rohibni ibodatxonasini oldidan o'tib qolgan u rohib o'zini ibodatxonasida birovga chiqib unday qillar bunday qillar gapirib yotgani yo'q o'tirgan joy ibodat qilib o'tirgan joyida ya'ni uni niyatini xolisligi allohni tavfiqi mana boshlanish da'vatni boshlanishligi shu bilan boshlanadi ya'ni bu bizga juda ham katta bir manhajni ko'rsatib beradi qisqagina hadis lekin haligi bola rohibni ibodatlarini ko'rib ajablangandan keyin rohibni oldiga kiradi gaplashadi gaplar ajablantiradi keyin rohib uni da'vat qilganda u bola rohibni da'vatiga ko'nadi rohibdan dars olishni boshlaydi sehrgarni oldiga ketishda rohibni oldiga kirar edi borib sehrgardan dars olib turib keyin rohibni oldiga kirib yana uyga ketar edi shunda rohibni oldiga kirganligi uchun sehrgar uni malomat qilardi nimaga rohibni ki oldiga kirdeymiz u bilmaydi rohibni oldiga yashirincha kiraredi u uydan kelyapman deydi shunda sehrgar agar senga gapirsa bu rohib ya'ni ustozi shogirdiga aytdiki agarda u sehrgar seni malomat qilsa uydagilar meni ushlab qoldi deysan agar uydagilaring malomat qilsa sehrgarni oldida ko'proq qoldim deysan hech kim hech narsa demaydi senga shunday qilib vaqtlar o'tdi bu bola har kuni ta'lim olardi sehrgardan ham ta'lim oldi rohibdan ham ta'lim oldi lekin bu bolani qalbi oldida haq kundan kunga ravshan bo'lib ravshan bo'lib ikkita haligi yomonlik bilan yaxshilikni boshini urug'ini ko'rib bordi katta bo'ldi bola keyin bir kuni odamlarni oldida bir katta bir she'r odamlarni oldiga chiqib yo'ldan o'tkazmay ba'zi rivoyatlarda she'r deb kelgan ekan she'r odamlarni oldiga chiqib olib turib ularni yo'ldan o'tkazmay qo'yganda haligi bola endi bugun men shu sinab ko'radigan kun keldi qani sohirni sehrgarni ishi yo'li to'g'rimikan rohibni yo'li to'g'rimikan shuni sinab ko'raman sehrgarni deb birinchi boshlagan keyin rohibni aytgan demak bu bolani hali zehnida sehrgar bilan rohibni ishi nima qaysi haqligi aniq bo'lgan yo'q unda lekin niyati xolis shunda sinab ko'raman men dedan keyi qo'liga toshni olib turib ey robbim agarda senga shu rohibni ishi mahbub suyukli bo'lsa shuni o'ldirgin o'zingni izning bilan deb rohibni aytgan sehrgarni aytmagan bu tiliga alloh taolo o'sha tavfiqni solganligi mana bu ham haligi hidoyat qonunlarida biz aytganimiz kabi agarda insonda ixlos bo'lsa qalbida muhabbat bo'lsa haqni muhabbati bo'lsa olloh albatta unga tavfiq beradi olloh uni tiliga soldi rohibni ishi agar to'g'riroq bo'lsa shuni o'ldirgin deb bismillah deb toshni otuvdi haligi sher o'lib qoldi keyin bu voqeani aniq bildi tamom bu bolani oldida haq ravshan bo'ldi bayin haq ya'ni ochildi shunda bu ko'p ilm olgani yo'q o'zi lekin haqni aniq bildi asosiy narsa inson haqni bilishligi ana shu narsa muhim keyin rohibni oldiga kelibdan keyin rohibga aytdiki mana shunaqa bo'ldi dedi shunda rohib aytdiki o'g'lim sen bugun mendan ko'ra afzalroq o'ringa chiqding dedi endi sabr qilgin senga musibat kelishligi mumkin sabr qilgin mana bu rohib ollohni sunnatini yaxshi biladi bu darajagacha chiqqan odam ya'ni da'vatda oshkora chiqib turib ham ilm bilan ham amal bilan da'vat qilishlikni boshlagan odamga albatta alloh taolo unga ibtilo ya'ni u haqda ko'rindimi bu yoqdan qarama qarshilik qonunini o'tyapmizku botil albatta keladi o'rtada bu ozorlanadi iloji yo'q xuddiki luqbanul hakim o'g'liga aytgani kabi ya bunayya va va ala ma asobak ey o'g'lim sen namoz o'qigin amr maruf qilgin nahiy munkar qilgin va namoz o'qigin degani dinidagi o'zini istiqomati amr maruf qilgin nahiy munkar qilgin odamlarga da'vat qilgin Alloh taolo o'zingni bil o'zgani qo'y demadi amri maruf qil nahiy munkar qil haqni yetkiz odamlarga va ala ma asobak va senga yetgan sabrga ozorlarga sabr qilgin degan ya'ni senga yetgan narsaga deyapti nima yetishi muhim emas bu yerda yetgan narsa nima yetishi mumkin ozor yetishi mumkin odamga jasadiga ham yoki qalbiga ham muhim yetadi musibat yetadi odamga haqda turgan odam agar amr maruf nahi munkarni agar haq bilan gapirsa albatta unga musibat keladi ana shunga sabr qilgin dedilar xuddi shunday ustozi ham bu bolaga aytdiki o'g'lim sen bugun mendan ko'ra ulug'roq o'ringa chiqibsan endi sen sabr qilgin agar seni qiynasa meni aytib qo'ymagin degan shu bilan bu bolani ishi mashhur bo'ldi shaharda u gap sov tarqaldi bir bola bismillah deb bitta she'rni otuvdi o'ldi haligi sher hamma joyga gap bo'ldi shunda podshoh kasallar kelishni boshladi bu kishiga pes bo'lgan odamlar kelsa bismillah deb turib qo'lini silasa yaxshi bo'lib ketardi ko'zi ko'r odamlar kelsa bismillah deb ko'zini silasa ko'zi ochilib ketardi boshqa bir qilayotgan ishi yo'q bismillah deydi bo'ldi shunda podshohni bir yaqin bir yaqin odami bor edi ya'ni podshoh bilan birga gaplashib yuradigan maslahatchi bir yaqin odam bor haligi odam ko'zi ko'rdi vazirni u ham eshitib turib keldi aytdiki menga bir shifo bergin sen shunaqa ekansan deganda bu bola aytdiki men shifo şifa bermayman shifoni olloh beradi ya'ni da'vatni shu joyi kelgan paytida imkon bo'lgan paytda da'vat qilib qolishni qarang ana shu paytda haqni tushuntirdi unga agar sen ollohga iymon keltirsang ollohdan so'raymiz alloh taolo seni ko'zingni qaytarib beradi inshoolloh dedi keyin u odam iymon keltirdi bismillah deb ko'zini silaganda ko'zi ochildi bu odamni u odam xursand bo'ldi bu haq buni bu ham haqni tushundi bo'ldi haq ochildi ha fir'avn bu aldab yurgan nayrangvoz bu aldab yurgan ekan bizni robbimiz olloh ekan osmonlar va yerni robbisi butun y mavjudotlarni robbisi olloh ekan haqni tushundimi bu birinchisi rohib rohibdan dars olgan odam kim bu bola g'ulom keyin bundan ta'sirlangan odam haligi vazir endi bularni hali ishi işte, podshohga bormasdan turib ham tepadagi bu tepada haligi pasta kattalariniki haligi uchinchi shaxs borib turib podshohni oldiga qo'rqmay borgan ey ko'zing ochilib qolibdimi deganda ha qanday <laughs> bo'ldi deganda olloh shifo ber degan qaysi olloh degan shu robbim seni va meni robbimiz hammamizni olloh degan a menchi degan men seni robbingmanku deganda yo'q sen robbim emassan degan meni robbim olloh degan men buni bildim sen bizni aldab yurgan ekansan shunda buni keyin sen bu gaplarni qayerdan o'rganding sen deb turib qiynagandan keyin bu g'ulomni aytib qo'ygan bolani buni o'ldirganlar buni haligini o'ldirgan iymon keltirganligi uchun o'ldirgan g'ulomni oldiga kelgan bolani oldiga bolani olib kelgandan keyin bolani qiynaganda sen buni qayerdan o'rganding deb mana bu botilni nimasi to'qnashuvi sha yerdan qarang haqni biladigan odam chiqsa haqni odamlarga aytadigan odam chiqsa albatta unga qarshi o'sha nimalar botilni nishonida qoladi u odam shunda bu ham qiyinchilikka chidolmasdan o'zini ustozini aytib qo'ygan rohibni olib keldi sen buni qayerdan o'rgangansan deyishni işte hojati yo'q chunki eski odam u ahli kitoblardan u biladi u shuning uchun uni o'ldirib yubordi bolani o'ldirishlikda lekin odamlarga buni ta'siri o'tib ketishligidan qo'rqqanligi uchun uni hujjat bilan o'ldirmoqchi bo'ldi o'zicha bu bola nohaq bu terrorist bu odamlarni shunaqa o'rtasida har xil narsalarni chiqaradi o'sha uchun buni shuni o'ldirishimiz kerak deb turib toqqa olib borib turib tog'ni ustidan pastga otib yuboringlar degan hammani ko'zini oldida shunday ko'rib bir ibratli o'lsin ular toqqa olib borgan paytda u bola duo qildi ey robbim meni o'zing xohlagan narsa bilan meni nojot topdir deganda tog' bir silkindi ollohni izni bilan hamma odamlar tog'dan to'kilib ketdi ustdai bu solomat yana qaytib keldi hammasi o'ldi bola yana qaytib keldi podshohni oldiga yana kelgan da'vat qilgan bir og'iz gap bilan ollohi ey ollohim o'zing xohlagan narsa bilan menga kifoya qilgin o'zing nojot bergin bo'ldi boshqa gap gəpp, gapirmadilar o'zi ya'ni mana shu gapni o'zi o'zi yetadi o'zi ilm o'zi inson qalbiga ke kirgandan keyin alloh bilan banda o'rtasida bog'lanish paydo bo'lgandan keyin qisqa ozgina narsa yetadi o'zi odamga keyin uni dengizga cho'ktirib yuboringlar deb buyurdi dengizga olib borishdi bunda ham mana xuddi shunday nimaga mindirib kemaga mindirib suvni o'rtasiga olib borib yuboringlar keyin shu duoni o'qidilar ollohim ey robbim o'zing xohlagan narsa bilan menga najot bergin deganda haligi bir to'lqin bo'lib turib hammasi cho'kib ketdi bu bola qaytib keldi yana uch marta shu narsa takrorlangandan keyin bu bola unga aytdiki podshohga ey podshoh sen meni o'ldirolmaysan degan qachon sen meni o'ldirasan o'zimni o'qdonimdan kamonimni o'qdonidan bitta o'qni olib turib menga qaratib turib mana shu robbini mana shu bolani robbisini ismi bilan deb bismillahi robbi robbinnas va robbi hazal g'ulam butun insonlar va seni ham robbing va mana shu bolani ham robbisi olamlar robbisi u zot mana shu olloh nomi bilan deb otsang men o'laman degan podshoh majbur bo'ldi chunki bu bolani o'ldirmasa iloji yo'q o'ldiraolmayapti o'ldiray desa o'ldirishga kuchi yetmayapti lekin o'ldirmasa bo'lmaydi haq tarqalyapti zhir kundan kunga bu bola da'vatini to'xtatmayapti shuning uchun mayli dedi de, odamlarni oldiga olib keldi butun xalqni yig'didan keyin firavn o'shanda ichida aytdi bismillahi rob bu firavnni shumligini qarangki ham bu gapini aytsin u o'lsin lekin bu gapni odamlar eshitmasin lekin u ok, yana tiymadi aytdiki yo'q sen shartni bajarmading sen oshkora ayt odamlar eshitsin seni rob emasligingni ollohni rob ekanligini odamlar eshitsin bilsin dedi shunda fir'avn bismillahi mana shu g'ulomni robbisi bilan olloh nomi bilan otaman deb otganda u bola o'ldi haqni bayon qilishlik uchun o'zini fido qildi ya'ni odam haqni bayon qilishlik uchun mana bu bayon hozir biz bayon haqida gapiryapmizda haqni hujjat bilan ko'rsatib berishlik hujjat odamlarga hujjat bo'ldi bo'ldi ana shunda odamlar hammasi iymon keltirib yubordi ko'rib he tamom bu fir'avn navoz ekan bu yolg'onchi ekan oddiy odam ekan bu ham o'zimizga o'xshagan asosiy hammamizni boshqarib turgan olloh ekan shunchalik xalqga iymon tarqalgandan keyin keyin fir'avn odamlarga buyurdiki katta katta zovurlarni qozdirib aloo o'tinlar to'ldirib olov yoqib olovga otib yuborishni boshladi odamlarni odamlarni haqqi odamlar kelib olovga otib yuborsa ham qaytmay olovga kirib ketaverdi odamlar lekin haqdan qaytmay o'lib ketaverdi hammasini o'ldirgan odamlar oxirida bir ayol kishi qo'lida bolasi bilan emib turgan bolasi bilan kelganda olovga otamiz deganda haligi ayol qo'rqishni boshlagan shunda bola tilga kirib gapirgan ekan ey ona qo'rqmang ikkilanmang siz haqdasiz sabr qiling degan chaqaloqligida gapirgan chaqaloqlarni bittasi shu shunda u ayol ham olovga tushib ketgan hammasi kuyib ketgan endi qani bu yerda nusrat qani yonib ketdiyu voqea shu bilan tugadimi yo'q voqea bu bilan tugamadi voqea shuki o'sha o'lgan odamlar haqni bilib o'lib ketdi shuncha odam bir shahar odam kerak bo'lsa mana bunday bo'lishligi ana shu haqiqiy yutuq haqiqiy g'alaba insonlarni qalbida haqni ko'rinishligi hujjat qoyim bo'lishligi va zohir bo'lib odamlar qabul qildi shu narsani o'zi aslida odamlar haqni tushunsa g'alaba shu o'zi qabul qilsa ham qabul qilmasa ham o'sha uchun ham ba'zi bir payg'ambarlarni ko'rasiz qiyomat kunida bir o'zi turadi ummat yo'q hech kim iymon keltirmagan ba'zi ummatlar payg'ambarlar bir ummatibian bir kishi turar ekan yonida ba'zilarda ikkita odam turadi nima ular da'vat qilganda nuqsonlik da'vat qilganmi haqni da yaxshi olmaganmi yo'q ollohni buyrug'ini ular to'la to'kis yetkazgan lekin odamlar o'zlari o'sha ko'r ko'roni ergashmagan mana samud samud qavmi nima bo'ldi samud qavmini biz hidoyatladik lekin ular ko'rlikni haqiqatni ustida hidoyatni ustida ko'rlikni ular o'zlari yaxshi ko'rishdi demak ular ko'rlikni bilgandan keyin haqni bilgandan keyin ular zalolatni bilib turib tanladi muhimi mana shu narsa eng asosiy narsa odamlarga hujjat bo'lishligi haqni ko'rinishligi haq haqqa chiqishligi asosiy g'alaba mana shu narsa o'zi odamlar haqni bildi fir'avn ularni o'ldirishni boshladi yo'qmana shu oyat oyatburjdagi oyatlar mana shular haqida tushgan ular mo'minlarga nima qilayotganligini mana o'zlari ko'rib turibdi ya'ni mo'minlarni shu holati hammaga hujjat bo'ldi ulardan nima uchun o'ch oldi azizul hamid bo'lgan allohga iymon keltirganliklari uchun bu olloh shunday zot ediki osmonlar va yerni mulki uniki mana shunday zotga iymon keltirganligi uchun shu jazoga ular ro'para qilinyapti nima uchun olloh subhanaa taolo ularga yordam berib o'zi qutqarib qolmayapti olloh xohlasa hikmati agar taqozo qilsa shuni qutqarib qoladi agar xohlasa uni haqda o'sha turishda o'ldiradi asosan uni haqda o'lishligi uni mana shu narsa u odam uchun yutuq u g'alaba mana shu narsa uni ajri ollohga u uniki uni ajri ya'ni unga jannatni beradi alloh taolo ularni jannat uchun yaratgan olloh subhanava taolo ular uchun ta tagida anhorlar oqadigan jannatlar tayyorlab qo'ygan mana bu narsa ya'ni euh, muhim narsa vaqtimiz bo'lib qolibdi inshaalloh suhbatimizni hali ancha bir gapirish kerak bo'lgan gaplar bordi inshaalloh darsimizni alloh nasib qilsa keyingisini davom ettiramiz olloh subhana taolo hammamizga foydali ilm bersin alloh taolo bilmaganlarimizni o'rgatsin o'rganganlarimizga amal qilishlikka alloh tavfiq bersin alloh taolo yanada o'zini huzuridan foydali ilmlarini ziyoda qilib bersin والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته